12 iyun, mana ish kuni davom etmoqda. Bizda 12 mashinamiz. Bunga propan qo'yib berdik. Andijondan kelgan bu 12 mashinamiz Jizzaxdan kelgan. Bunga ham propan qo'yib berdik. Ikkalasiga bir xil qilib. Hoji bobo, shuni oldini ochib yuboring. Original jihozlar bilan propan joylab berdik. Mana bu mashinamizni qo'ygan запчастьlarimiz: итальянский Royal форсунка, итальянский Nordic reduktor. Bu mashinamizga mana dokumentlari bilan onlayn bazaga kiritib berganmiz. Akamiz техпаспорт dan almashtirmaydi. Vodiydan kelgan. Vodiydan kelgan. Hoji bobo, qanday, ishlarimiz yoqdimi sizga? Yaxshi, yaxshi. Zo'r ekan. Aka, dokumentlar hammasi tayyor bo'ldi. Yagona darajaga bormaysiz. Hammasi yagona daraja onlayn hammasi bo'ldi. Bu 12 imizga ham original jihozlarni joylab berdik. Итальянский Royal форсунка, итальянский Nordic reduktor, Polsha original miya bilan bu mashinamizga ham propan berdik. Daz mashinamizga ham metan joylab beryapmiz. Labo mashinamiz Samarqanddan. Bunga 2 to'rt joylab beryapmiz. 3 800 000 so'm bo'lyapti. Cobalt mashinamizga metan joylab beryapmiz. Bunga ham original jihozlar bilan.